Baxtiyorjon bilan Po'latjon mana. Assalomu alaykum. Ilohim hammanglar salomat bo'linglar. Rahmat. Hammamizni ishlarimiz Alloh xayrli qilsin. Baxtiyor aka meni akam. Xudoga shukur. Ilohim omon bo'linglar. Omon bo'ling. Po'latjonni yana qirralari ochilsin. Ilohim Xudo xohlasa. Yaxshi qirrali bola bo'lsin. Hamma tinch bo'lsin. Valijon aka, ketamizmi, osh-posh yemaymizmi? Bo'ldi, Rishton oshi yeymiz. Yo'q, yana Rishton yo'q, yo'l kira qilib boramizmi Rishton? Olib ketamiz. Olib ketish bepul, ketishingiz pulli. Ketishim bekorga ekan. Yo'q. Rishtonga borguncha Xursand bo'ling. Pulsiz. Oshashishadi. Uyga ketishingiz pullida. Bo'ldi. Sog' bo'linglar. Rahmat. Hammanglar omon bo'linglar. Rahmat sizlarga. San'atkorlarni hurmat qilib o'shandan keyin Izamjondan, Shahrixondan umringiz uzoq bo'lsin aka. Mana shunaqa yaxshi kunlarimiz ko'p bo'laversin. Kelaveraylik. Mana shu Murodjon degan ukamiz bor mana shu yerda Oltiariqda. Murodjon, mana shu Murodjonni tashabbusi bilan aka bu tasdiqlangan loyiha bu. An'ana viloyat hokimi, hokimiyat, madaniyat boshqarmasi tomonidan tasdiqlangan, o'zini loyihasini tasdiqlatib, shuni yo'lga qo'ydi. Ko'p san'atkorlar mana shu yerga kelib diydor ko'rishyapti aka. Men hoji kelib ichkarida kim bo'lgan bo'lsa aytdim, Baxtiyorjon bor ekan shu yerda bo'lgan. Qilich akam kattalar o'tirgan ekan, ana shu yerda aytdim. Shu loyihani kim qilgan bo'lsa, madaniyat uyi, hokim hammasini duo qilib chiqib ketdi. Murodjon, ishlaringizga Sizga rahmat. Ustoz, Murodjon bitta duo qiling. Yo'q, hoji. Murodjon mana shogirdimiz, ukamiz, qadrdonimiz. Mana qilayotgan ishlariga Alloh yanada fayz barakotlarni bersin. Xudo xohlasa kelajakda sizdan yana katta katta ishlarni kutamiz. Butun respublikamiz bo'yicha qilinadigan ishlarga ham chiroyli hissalaringizni qo'shing. Xudoy Parvardigor hammamizni fayzimizni bersin aka. Kelgan do'stlarga, ustoz san'atkorlarga, shogirdlarga ham ishlarda, ijodlarda fayz barakotlar tilaymiz. O'tgan ustozlarimizni, Qobil tog'amni, Sol tog'amni, Ma'murjon akamni, Oxunjon do'stimni Alloh rahmat qilsin. Qolgan ustozlarimizni ham o'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Qolganlarga umrlari uzoq bo'lsin, tiriklari. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan. Inna azoban nar. Ham siz salomat bo'ling, hamma.